Tun edi. Soat 03:17. Telefonim o'chib qolgandi, lekin birdan o'zi yonib ketdi. Ekranda noma'lum degan yozuv. Qo'ng'iroqni ko'tardim. "Orqangga qara", dedi. Juda sekin, xuddi pichirlab. Yuragim muzlab ketdi. Xonada yolg'iz edim. Deraza yopiq, eshik qulflangan. Orqamda hech kim bo'lishi mumkin emas edi. Baribir asta orqamga burildim. Hech narsa yo'q. Yengil nafas oldim. O'sha zahoti telefon yana jiringladi. "Nega meni ko'rmading?" Shu payt oynadagi aksim qimirlaganini ko'rdim. Lekin men qimirlamadim. Aksim jilmaydi. Men esa jilmamadim. "Endi sen mening joyimdasan", dedi u oynadan. Chiroq o'chdi. Qorong'ulikda nafasimni his qildim. Lekin u nafas menga tegishli emas edi. Qulog'im yonida pichirlash eshitildi. "Endi tashqariga chiq. Odamlar seni ko'rishi kerak." Chiroq yondi. Men oynaga qaradim. Unda men yo'q edim. Telefonim esa stol ustida yotar edi. Ekranda oxirgi xabar. U endi tashqarida.